Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Xudo xohlasa, mana bugun yana bir ishimizni boshladik. 13 iyun 2026 yil. Mana usta bobamiz ishlayapti. Xudo xohlasa, bitganini yana video qilib tashlayman, ko'rib sizlaringiz bir baho berasizlar. Shu uyda oldi tomoni bu. Qo'ldan kelgancha chiroyli qilib beramiz, xudo xohlasa buni ham. Bu orqa tomoni shu tomongacha bo'ladi, xudo xohlasa. Mana. Murojaat uchun telefon nomerimiz 97lik 383 69 85, 91lik 965 69 85. Bemalol telefon qilib xizmatlar bo'lsa aytaveringizlar, qo'ldan kelgancha qilib beramiz. Hammaga rahmat.